Nimaga bo'lmasa ular aralashib gapiryapti. Men so'rayapman, aka sizdan. Tanomayapsiz, bu yer mast deyapti. Ko'rib. Ular bilgani yo'q, aka. Nimaga bo'lmasa chizmada chizib qo'ygan ko'rsa visa ko'p. Men keldim, aka. Aka, xonangizga kelsam yo'q ekan, ko'rish imkoniyati bormi? Aka, bu yutib olgan hudud sizniki pastki hududmi? Avval fuqarolarning foydalanishga yer olish masalasi aksar hollarda yer bilan bog'liq mas'ullarni xursand qilish bilan bitardi. Yoki kimgadir yer ajratilishi rahbarning kayfiyatiga, unga qanchalik yaqinligiga bog'liq edi. Xuddi shu masalani tartibga solish uchun yer taqsimotida elektron auksion tartibi joriy etildi. Lekin hozirda shunday holatlar bo'lyaptiki, auksionda millionlab sarflab g'olib bo'lsa-da fuqaroga umuman boshqa yerlar ko'rsatilyapti, ko'rsatgan yerlari muammoli bo'lib chiqyapti. Yoki yutib olgan yer maydoni oylar davomida egasiga ajratilmay kelyapti. Aynan shunday muammoga Namangan viloyati Pop tumani Qo'shminor mahallasida yashovchi Sarvarxon Yahyoyev duch kelgan va masalasini o'rganib, yoritib berishni so'rab murojaat qilgan. Fuqaroning murojaat mazmuni shunday. U joriy yilning 24-yanvar kuni Pop tumani Davlat o'rmon xo'jaligining Oqtepa bo'limidan 52 sotx yer maydonini qonuniy tarzda auksion orqali yutib olgan. Lekin o'rmon xo'jaligi rahbariyati tomonidan unga auksionda ko'rsatilgan yer emas, aksincha tepasida yuqori kuchlanishli elektr toki o'tgan maydon ko'rsatilib, "Shu sizni yutib olgan yeringiz" deb aytishgan. Bundan Sarvarxon Yahyoyev norozi bo'lib, auksionda yutib olgan yerini berishlarini so'rab, tinimsiz murojaat qilishga qaramay, mana qariyb 8 oy o'tsa-da rahbariyat tomonidan so'rovi bajarilmay kelmoqda. Men Pop tuman o'rmon xo'jaligidan auksionda yer yutib olgandim. Ular mana shu joy, zemlamari kelib, mana shu joyni ko'rsatib, yuqori kuchlanishda tok bor, o'sha joyni berishyapti. Bu joy aslida meniki emas. Mani joyim boshqa joyda. Ammo lekin shuni olasan deb majburlab 9 oydan beri meni yugurtiryapti. Qonuniy auksionda yutib olgan joyimni bilaman, o'sha joyni ko'rsatib ham bera olaman, ammo lekin o'sha joyimni bermayapti. Ushbu murojaatni o'rganish uchun Pop tumanida joylashgan Davlat o'rmon xo'jaligiga bordik va u yerda tegishli mas'ullar bilan ko'rish imkoni bo'lmadi. Aka, xonangizga kelsam yo'q ekan, ko'rish imkoniyati bormi? Barini chustga so'pga ketyapman aka. Qaysi sudga? Chustga sud. Qaysi sud? Fuqarolik, jinoiy, ma'muriy? Iqtisodiy sud. Nima xizmat aka? Bir ko'rishimiz kerak edi. 2-3 ta fuqarolarimiz tomonidan murojaat arizasi kelib tushgan, o'shani o'rgangani, surishtirib o'tkazgani kelganmiz. Hozir yo'lga chiqib, yaqin kelib qoldim-da. 3-da sud bor. Aka, nechada chiqsangiz ham Popda ko'rishaylik bo'lmasam? Xo'p aka, xo'p. Lekin nashrimizga anonim tarzda yo'llangan boshqa bir murojaatda ushbu hududda o'nlab ulkan daraxtlar noqonuniy kesib yo'q qilinganligi, o'sha yerda ishlovchi yuzlab oddiy xodimlar oylik maoshlarini ololmayotganligi, baliqchilikni tashkil qilish uchun qazilgan hovuz aslida yuqoriga topshiriq bajarilganligini tasdiqlashda faqatgina fotosessiya obyekti vazifasini bajarayotganligi kabi vajlarni o'rgandik va bularning ko'pginasi o'z tasdig'ini topdi. Bu bo'yicha ham tegishli tashkilotlar o'rganish olib borishini talab qilib qolgan bo'lardi. Ushbu voqeaning ertasiga murojaatchi Sarvarxon Yahyoyevga o'rmon xo'jaligi rahbariyati tomonidan ko'rsatilayotgan yerda mas'ul shaxslar va murojaatchi ishtirokida holat bo'yicha suhbatlashdik. Men so'rayapman, aka, siz bilan. Ular bilan gap talashayotgan edi. Umaral aka siz-a? Umaral aka yaxshi. Sizdan hozir yer beraylik kompetentdan keyin dedi. Yer bermaymiz sizlarga. O'sha auksionda yutib olgan joyingizni tanomayapsiz, bu yer mast deyapsiz. Ko'rib, mana shu bo'lsa bu to'ka to'ri kelmaydi-da. Aka, endi biz buni bu joyga kelganmiz, o'rganib ketdik nimalar bilan, xodimlar bilan. Endi aka, bizga ko'rsatilgan joy, aka, ko'rsatilgan joy mana pastroqda. Mana bu elektr toki, to'g'rimi? Necha volt bu, aka? Buni montyorlar biladi, men elektrikni ko'rmaganman. 1 kV kuchli nima qilish? Kuchli bo'lsa kerak. Elektr tarmoqlaridan foydalanish to'g'risida qonundan xabaringiz bormi? Necha metr bo'lishi kerak muhofaza hududi?
muhafaza hududu onu elektrikler. Ne aytaman da ki kanun diyor asıl boyu onu bilir şart demez. Siz yuristsiz siz bile. Endi biz keçe mana şu joyda menga bergan deb mana şunu hudud ko'rsatganlar ki bunu muhafaza hududu ki 35 metre bo'lish kerak. Tegishli elektr tarmoqlarining ruxsatnomasini olganmisiz? Yo'q, bizda bundaydi. Bizda mana shunda bo'sh turgan 993 sonli qarorga asosan o'rmon xo'jaligida bo'sh turgan foydalanmay turgan yerlarini auksion orqali sotishni bizga topshirib qo'ygan tepadan. O'sha narsani murojaatchilar bizga ariza qilgan. Bizga mana shu yerni beringlar, biz auksionda yutib olib shu narsani auksionga qo'yib beringlar. Shu narsani yutib olib endi mana ham gapiramiz. Auksionda yutib olib biz mana shu yerda boy yaratamiz, boshqa qilamiz deb ariza qilgan. O'sha arizasiga asosan biz auksionga qo'yganmiz bu yerni. Auksionda bular kelib ko'rmagan ham bu joyni. Qayerda yutib olayotganini ham bilmaydi bular. Prosta auksionga kirib o'ynagan bular. Auksionda yutgan bular. Yutib kelib, kemanga yerni ko'rsatinglar deyapti. Bizda zemlamerimiz kelib yerni ko'rsatyapti bular. Yerni ko'rsatsa, yo'q, bu joy emas deyapti. Sizlar bizga boshqa joyni ko'rsatyapsizlar. Bizda 993 sonli qaror bor, Vazirlar Mahkamasining qarori. Ana shu qarorga asosan fuqarolar bizga murojaat qilyapti. Bizga mana shu yeringiz bo'sh turibdi. Shuni bizga auksionga qo'yib beringlar, biz mana shu yerda bog' yaratib foydalanamiz deyapti. Yo, aytmoqchi bo'lganim, siz hozir elektr energiyasini himoya mintaqasini berib olasiz. Shundayda. Nima uchun qonunga qarshi ravishda siz oqimga qarshi suzyapsiz? Shu narsa o'ylantirish. Masalan, aytmoqchi bo'lganim to'g'ri. Sizning gapingiz to'g'ri. Bo'sh turgan joylarni vazirlar mahkamasi qaroriga asosan berish kerak. Lekin himoya mintaqasi emas. Sizlarni bitta katta xatoingiz. Moya zonasidagi joy. 110 o'tgan linani berayotganingiz katta xato. Biz 110 linani o'tayotgan narsani auksionga qo'yayotganimiz bizda aybimiz bo'lsa, endi sizning gapingiz bo'yicha men tushunyapman-da, shunday tushunyapman. Bizda aybimiz bo'lsa, bizdan yuqori turuvchi organlar bor, auksionga qo'yadiganlar bor, bizda boshqarmamiz bor. O'shalar ham o'sha narsani ko'rib tasdiqlab auksionga chiqarib yuboryapti. Shuni qaytarib yubormayapti-ku. Nimaga mana u KTVSga o'tib tagini beryapsan deb? Nimaga o'sha narsani rad bermayapsan? Biz tushunmaymiz, masalan, u narsani. Tushunadigan odamlar, masalan, yuristlar bor, boshqalar bor. Sizlar yuristlaringiz yo'qmi? Yo'q, bizda yurist yo'q. O'zbek xo'jalik yurist berilmagan, ajratilmagan. Nima yo'q? Yurist shtatimiz yo'q. Endi u yer masalasi bo'yicha kontur, nima, video nimalarda bizda o'zimizda nimamiz bor? Zemlamerimiz bor. Nima haligi bo'yicha? Dedi kadastr bo'limda, kadastr nimasi deydi? Ana shu kadastr bo'limimiz javob beradi. Hozir yo'qmi ular? Yo'q, ular balnisada hozir. Balnisada. Bu masala bo'yicha ular javob beradi. Yer masalasi bo'yicha kadastr bo'limimiz bor. Hozir murojaat bo'yicha bizga nimani aniqlab bera olasizlar? Mana biz keldik. Mana bu kishining murojaati bor. Bu kishi haqiqatda shartnomasi qo'lida. Mana bizda ham bor shartnomasi. Yutib olgan qonuniy hamma hujjati bor, dokumenti bor. Bu kishini boyagi foydalanish kerak bo'lgan joy muammosi. Xo'p, masalan, biz bilmasak, bular bilar ekan-ku, shu Vesakovni tagiga foydalanmasligini bilib turib, ataylab kirib, bilgani yo'q. Aka, nimaga bo'lmasa chizmada chizib qo'ygan-ku, shu Vesakov. Men keldim, aka, mana shu narsani. Men qonunchilikni o'rganib edim. 802-bandida buzilyapti bu narsa. Xo'p, 8. Narsani o'shani buzilgan bo'lsa, bu ham bilmasdan o'sha narsaga kirib, o'sha narsani o'ynagan, to'g'ri? O'sha qonun buzilganini bu ham bilmagan. Aka, bu yutib olgan hudud sizniki pastki hududmi? Qaysi hudud? Mana shu hudud deyapti-ku hozir. Zemlamerlar bular tasdan chiqaradi. Murojaatni bular qilganmi, ular qilganmi sizga? Nimaga bo'lmasa ular aralashib gapiryapti. Bu kishi yaqin qarindoshlari. Xo'p, yaqin qarindoshlari bo'lsa, hozir men aka, siz bularni boshlab keldingiz, o'zimiz ham shu yerda gaplashib olsak, bularni biz ham boshlab kelmadik deyapti. Endi yana gapga aralashyapti. Nima qilish kerak? Qanday tushunish kerak? Ispaniyaga bordik, ishimizda hech kim yo'q edi. Ha, bu yerda o'sha arizalar bo'yicha keldim sizlarni. Ke oxir paytda o'shga chiqishar ekan deysiz. Yo'q, chiqishar ekan emas, bular hali bordi. Abituriyent oldi, bular bordi. Bular bordi, ana qiz bordi. Ana u qiz. Keyin ana Ulug'bek bordi, uchalasi bordi, o'sha yerda gaplashdik, soat 2 da bu yerda ko'rishadigan bo'ldik. Yer qani kimga qayerdan bo'lib bergan? Shu ko'rishga maslahatlashdikda soat 2 dan beri biz qarab turibmiz. Sizlar idoraga boribsizlar. Bular biladi bizni bu yerda soat 2 da ko'rishimizni. Ey, men 2:30 da telefon qildim bularga. Men borganmiz Xurshid aka kim? Mana Xurshid aka rais. Yaxshimiz. Zatmasin. Gaplashishga kelamiz telefon orqali. Bu kishi sudda mandirdi. Kerak bo'lsa suddaligiga ishonmasdan turib sudga ham chiqdim. Misol, haqiqatan sudda ekansiz. Kecha ham mundan beri
Avuzu bu kişi olan görüşmek şunu. Siz orumasar bulasın şunu da kim bulasın? Yok, ben manası hududu bölüm başladım. Siz rahbarız kim? Ben rahbarım bulurum. Uzansız bir sıkışı bundan yapıyoruz. Pop Tuman Zemlemeler Palatası'dan belirgen lakatısı boyunca şu yerini kursatılı yaptı. Kursatılı yaptı. Lekin bu yer 1997 yıldan beri fukarıya belirgen eken. Bizni auksiyonda YouTube olgan yer kanı. 9 aydan beri bana yerini verilme yaptı. Görgeniniz halatlar yüzasından hukukni himoya qilish vazifasi yuklatilib, xalq byudjetidan oylik olayotgan tegishli organlardan Pop tumanidagi Davlat o'rmon xo'jaligi tashkilotida o'rganish olib borishlarini hamda murojaatchining muammosi yechim topishida amaliy yordam berishlarini so'rab qolamiz.